Marhabo us. Iymon va islom gavhari. Mo'min musulmonlardan Alloh taolo yo'qida aytganimizdek, ba'zi narsalarni ushlab turgan bo'lsa uning yaxshiligi. Kimdadir farzand bo'lmaydi. Allohga hamd aytsa, sabr qilsa, Xudoning taqdiri ekan desa, Alloh taolo farzandidan yaqin odamlarni ham chiqarib qo'yishi mumkin. Farzandi yo'q odamlarni ko'ring. Iso alayhissalom farzandi bo'lmadi, lekin hammamiz duo qilamiz Allohning payg'ambari oxir zamonda adashib ketgan ummatni chiqib yana hidoyatga boshlab mo'min musulmonlarni qutqarib oladigan qiyomat kunida Alloh taoloning o'zi uning pok inson ekanligini guvohligini beradigan zot bo'ldi. Qancha odamlar bor, farzandi yo'q, lekin har so'zimizda ularni Alloh rahmat qilsin deymiz. Dunyodagi hamma musulmon qachon eshitsa, Allohim shu bandangni rahmat qilsin deb ulamolarni zikr qilamiz. Qancha yuz o'nlab farzandi bor odamlar tuproq ostiga ko'milishi bilan nomlari o'chib ketgan odamlar bor. Qarang, Alloh taolo man qilyatsa ham bir hikmat bilan man qiladi. Kimdadir o'g'il yo'q bo'lishi mumkin. Alloh taologa u ham bu kelayotgan taqdirga rozi bo'lsa, qizlari tarafidan ko'p yaxshiliklar yetishi mumkin. Bir odam ikki odam bilan gaplashib qopti. Nimaga xafa bo'lib yuribsiz desa, shuncha farzand ko'rdim-u hech o'g'il ko'rmayapman debdi. Shunda aytibdi: Alloh taolo sizga bir yaxshilik tufayli bermayotgandir birodar. Menda o'g'il bor debdi. Ishonasizmi debdi? Agar o'g'lim o'lib qolsa, mahallaga osh qilib beraman, to'y qilib beraman debdi. Ana azizlar, Alloh taolo kimdan nimanidir to'sayotgan bo'lsa, man qilayotgan bo'lsa, u bir hikmat. Kimdadir qiz bo'lmasligi mumkin. Sabr qilsa, unga yaxshilik boshqa tarafdan ko'p yaxshiliklarni beradi. Alloh taborak va taolo mana shunday gunohlar, uqubatlardan asrab bizlardan ba'zi narsalarni to'sib qo'yayotgan bo'lishi mumkin. Gunohlardan Alloh taborak va taolo bizlarni to'sadi. O'sha gunohga yo'l qo'ymasligimiz uchun ba'zi narsalarni bizga taqdirimizga bitmayotgan yoki kechiktirayotgan bo'lishi mumkin azizlar.